To'xta deyapman. Mana bu yerlar nima bo'lyapti? Salom do'stlar, sizlar nima ekan bu yangi videom qismida. O'z bu yerda to'fon bo'lyapti do'stlar. Hamma joyda yomg'irlar yo'q. Yomg'ir bo'lyapti qaranglar, mana bu yerni qaranglar. Bu yerda tornado bo'lyapti. Shunaqangi chaqmoqlar chaqyapti endi. Aytmasanglar ham bo'laveradi. Endi bu qo'rqinchli. Endi men ko'chaga chiqmasam ham kerak. Chunki bu yomg'irga yomon bo'lyapti. Do'stlar, kanalga obuna like bosib unutmanglar. Oy, yomon bo'lyapti bo'ron. To'xtanglar, kimdir chaqiryaptimi? Hozir chiqqan mana bu yerda. Yetil bor ekan. Yetil nima qilyapsa? Salom, yaxshimisiz? Men uyimsiz qoldim. Iltimos uyingizga kirgizing, yomon ko'cha yomon yaxshi u. Uying nima bo'ldi? Uyim buzilib ketdi. Uyingizga nima bo'ldi? Voy. Mayli, unda uyga kiring. Davay kira qoling. Помогите bo'lsa yaxshi. Endi issiqroq rahmat sizga. Dalaga sovg'atib qoldim, yomon yomg'ir yog'yapti. So'ramang, yomon yomg'ir ekan. Chaqmoq bo'lyapti. Haliyam uydan chiqib qoldim, bitta xonasida. Kompot shunaqangi yomon bo'ldi, haliyam turib chiqdim. Mana bu yerga o'tirsam bo'ladimi? O'tiraver, davay. Iltimos, kompot shu yerga o'tiraman. Ana do'stlar, ko'rdilaring chetini. Uyi buzilib ketibdi. Menga yordam qilmaysanmikan? O'tiray. Hozir bu yerda iloji yo'q. Yomg'irlar tinsin, tornadolar ketsin. Kompot bo'ldi, tushundim. Mana bu yerga o'tiramiz, endi nima qilamiz? Kompot, men hech narsam qolmagan, pulim ham. Endi pul berolmayman. Nima deyapsan? Men senga tekin ham yordam beraman, qo'rqma. Hozir tashqariga chiqay. O'z do'stlar, qalilla yomg'irlar. Hozir men buni uyini to'g'irlab berishim kerak. Chetil nima qilyapsan? Qochib tur. Kompot narsa olyapti. Menga ham narsa kerak edi. Qornim to'ydi. Go'sht suranagan, kompot, rahmat senga. Yomg'ir tinibdi, endi chiqsa ham bo'laveradi. Kompot. Uyingni bir ko'rayli. Uying buzilib ketibdi. Kompot, uyim vaqti buzilib ketgan. Ana shular to'laverasizlar. Men senga dokumentlarni berganmidim? Meni dokumentlarim yo'q. Menga berganing yo'qsan. Dokumentlar ham olib ketibdi. Endi nima qilaman? Xavotir olma, to'g'irlash iloji bor. Hozir men pullarni ko'raman, uyingni to'g'irlab beraman. Rahmat, kompot, dokumentni ham to'g'irlashim kerak. Hozir men senga ko'rib chiqay pulim. Yo'qmi? Kompot, puling bormikan? Bor kompot. Chetil bor, rahmat. Endi to'g'irlab bersang kerak uyimni. Albatta senga yordam beraman. Taksiga minib hozir boraman kasalxonaga. Kompot, sen shu yerga o'tirib turasanmi bilmadim. Hozir men ketdim. Ana chetil, sopqoqqina chiqding. Boya o'laman deb qolganding. Kompot, rahmat, yaxshi bo'ldi. Sen endi qishloqqa ketsak ham bo'laveradi. Yur, buni kiyimlaringni qara. Pulim qolmabdi. Kompot, endi qanday ketamiz uyga? Xavotir olma. Hozir bir yo'lni qilamiz. Pasportlarni qilishimiz kerak. Ketdik. Pasportingni to'g'irla. Mana bu rasm seniki ekan. Tushdi, zo'r chiqdi. Janob, mana rasmni ham tushirib bo'ldim. Yur, endi ketishimiz kerak. Dokumenting tayyor. Rahmat. Ana dokumenting.
O Kambod rahmat senga shuncha yordam qilyapsan menga. Bu nima bu rasm? Ota bu rasmni Kambod chinimisan? Bu rasming o'g'lim hozir shunday desa, yur ketdik. Ana keldik. Endi senga uyingni to'g'rini aytib beramiz. O'z narsalar olib keldik, o'z mana bu yerga buni qo'yamiz. O'z WhatsApp do'stlar kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Mana chet tilga yordam beryapmiz. Rahmat sizlarga. Mana bu yerga blok to'g'rimi? Chet til, ha, to'g'ri. Ana shuncha yetarsa kerak. WhatsApp o'z mana bunaqa nima bo'lyapti? Bu yerni kavla davay. Kambob bu yerda nima qilyapsan? To'g'ri qil. Yetil mana bu yerlarni qilib olaylik. O'z mana bularni qo'yamiz. O'z ana uyingni ham bitirdik. Qara ajoyib uy chiqdi. Ana ichkarisini ham ko'rasan. Kambob bo'ladi lekin avvalgi uyimdan o'zgarish ekan-da, o'zgarish. Gullarni ichib qo'yamiz o'z. Mana bu yerga dam olasan, yotasan. Любойсini qilasan. Mana bu yerga sandiq mana. Senga televizor ko'rasan kayfib. O'z mana bu yerda mana pechka, mana kitob, ana chotka bo'l. Kambob senga yomon rahmat. Arzimaydi. Mana bu yerga tualetingni qo'yib beraman mana unitaz. Meni ana chotka bo'l. Rahmat Kambob, uyingizda chiroyli bo'ldi. Mana bu yerni buzib qo'yaylik. Ana WhatsApp. Ana chotka bo'ldi. O'tirsalar qo'ylar ekan-ku, Kambob nima bu? Yolmaysan men hozir. Mana bu yerga shkafni qo'yamiz. Bu yerga ana ovqat tayyorlab yeysan. Rahmat, unitoz zo'r chiqibdi. Mana xolodilnik. Ana. Eng kichkina bo'ldimi deysanmi? Yo'q, bo'lgani yo'q. Ben xursand bo'ldim. Endi men rahmat senga bitta o'pay. Qo'ysang-chi. Rahmat lekin uy solgandim deb o'ylagandim, lekin uyim bor mana. Seni deb uy bo'ldi ana. Ana endi senga istov kelay, ketdim. Men keldim. Kambob so'radingmi? Men yevibsanlikmi? Yo'q, bu Matiga jimni. Matiga nima bo'ldi? Endi men firmaga meni yordamchi bo'lasan. Rahmat Kambob. Menga endi ishim bor yaxshi. Mana bu yerlarni buzamiz, ikkilar terib olamiz. Mana bu senga, mana bu ham senga. Mana senga. Rahmat Kambob. Endi menga ishim bor yaxshi. Mana ularni urib chiqsang ham bo'laveradi. Uncha katta ikkilang bo'liga yaxshi lekin. Mana bular o'sibdi, mana terib olamiz. Kambob bo'ldi, bemalol biz. Ana hammasini terib olaylik. Tag mana buni hammasini. Ko'rdingmi mana, ana shunday qilib ishlaymiz. Ana shunday qilib yeb chiqasan-da, terib chiqasan. Kambob bo'ldi, bemalol bo'laver. Ana ikkina. Obunachiga ham rahmat, senga ham rahmat. Kechirasan Kambob, men bilmagandim. Mana. Shunday. Bo'laveradi ana buni shunaqa. Ana do'stlar, biz mana bu chet tilga yordam berdik. Rahmat sizlarga. Arzimaydi. Ikkilarni ham endi yaxshilab ishlayman. Bemalol bo'laver. Kambob yaxshi. Bo'ldi, ko'p gapirib yubordim. Ana men ishga ketishim kerak. Bo'ldi. Fermerlar, senga aytdim unday sakrama deb buziladi. Mana shuncha. Mana do'stlar, ko'rdingmi? Chet tilga yordam berdik. Kattakon rahmat deydi mana. Sizlar bilan Kambob bo'ldim. Xayr, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar.